assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar bugungi o'zbek tili darsida biz sizlar bilan sonni tahlil qilish tartibi bilan tanishamiz o'quvchilar biz sizlar bilan chorak avvalidan beri son so'z turkumi haqida suhbatlashyapmiz avvalgi mavzularimizda son so'z turkumining ma'no turlari qo'llanilishiga ko'ra turlari tuzilishiga ko'ra turlari sonlarning otlashuvi hisob so'zlari haqida suhbatlashgan edik bugungi mavzuyimizda esa son so'z turkumini gap ichidan topib tahlil qilish tartibi bilan sizlar bilan tanishib olamiz demak son so'z turkumini tahlil qilish tartibida birinchi ma'no turini topib olamiz ya'ni gapda o'sha qatnashayotgan son so'z turkumi miqdor sonmi tartib soni ekanligini aniqlaymiz ikkinchisi tuzilishga ko'ra turlari soddami qo'shmami juft ekanligini aniqlaymiz uchinchisida esa butun yoki kasrligi to'rtinchi vazifa sonni tahlil qilishda qaysi so'roqqa javob bo'ladi demak shuni aniqlaymiz beshinchi tartibda esa qaysi so'z bilan bog'lanib keladi oltinchi tartibda otlashgani va yettinchi tartibda gapdagi vazifasi aniqlanadi aziz o'quvchilar sizlarga tahlil namunasi sifatida ushbu gap berilgan shoirning sakson yoshida o'zini shunday baxtiyor yosh va baquvvat his etishi albatta xalq muhabbatidandir ushbu gapda sakson so'zi son so'z turkumi bo'lib hisoblanadi endi berilgan tartibga ko'ra biz sakson so'zini tahlil qilamiz birinchisi ya'ni son so'z turkumi ma'no ma'no turi sanoq son tuzilishiga ko'ra sodda son butun yoki kasrligga ko'ra sakson so'zi butun son yoshida so'zi bilan bog'lanib kelgan necha so'rog'iga javob bo'ladi otlashmagan gapda sifatlovchi aniqlovchi vazifasida qo'llangan aziz o'quvchilar son so'z turkumi shunday tartibda tahlil qilinadi sizlarga vazifa darslikdagi to'rt yuz o'n uchinchi mashqda berilgan gaplarni namunaga rioya qilgan holda tahlil qiling aziz o'quvchilar sonni tahlil qilish tartibi shulardan iborat edi e'tiboringiz uchun rahmat